Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalining obunachilari, sizlar bilan Schemos kanali. Hamkorimiz Linebet bookmaker birinchi depozit uchun 100 foiz bonus olsangizlar bo'ladi. Uzcard oqima kartadan pul solish va chiqarishda hech qanday muammo yo'q. Bugun biz balansimizni kristal o'yinidan ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz. Boshlanishiga 50 ming so'mdan garov tikishni boshladik. Agar videolarimiz sizga yoqayotgan bo'lsa, videoga like bosing. Video opisaniyasida keyingi videomiz qaysi o'yinga o'xshab qolsangiz, o'sha o'yin nomini yozib qoldiring. Biz albatta o'sha o'yinga chiqarish harakat qilamiz. Osha endi garovimizni 100 ming so'mga oshirib qo'yamiz. 1 2 3 4 10 kartadan 1 million so'm. 1 million 90 ming so'm. Xo'sh, endi 50 ming so'mdan boshlab davom etamiz. 1 2 Lekin hozir 10 kartasini juda vaqtida tushib qoldi. Agar shu tushmaganda balansimiz polni minusga qarab ketayotgandi. So'm. 30 ming. 140 ming. 3 karsent. 5 karsent ketidan. Juda zo'r beryapti hozir. 70 ming. 0.5 karsent. 2 marta olsamiz, keyingi garovimizni 100 ming so'mga oshiramiz. 1.9 karsent. 100 ming so'mga oshirib olsamiz endi. 1 5 karsent, yaxshi. 5 volt karsent. Endi 25 ming so'mga oshiramiz va 5 marta bosamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 5 marta bosmoqchi edik, lekin 8 marta bosib qo'ydik. Osha endi garovimizni oshirsak bo'ladi. 50 ming so'mga oshiramiz. 1 2 30 ming 3 4 5 6 7 8 9 10 100 ming so'mga oshiramiz endi yana. 1 2 3 4 280 ming 5 6 7 8 9 10 200 ming 700 ming
Benim bu videodan 500 gram ...760.000 ...880.000 turizm üstünden boş yapmaz, çünkü yarışa pul verseydi bu kan. 2K sent 920.000 1 milyon 1 milyon 200.000 Alsanız turizm üstünden yani 520.000 1 milyon 300 neçen bin son 2 milyon 338 bin yaşı 2 milyon 700 bin 3 milyon Buna qası umuman bulmagan. Şu yılda bir yönet otlamaz. Hemen gomad. Hemen kere hansı otlaslar. Görüşünce hayır.